Buncha uzoq uylaringiz, buncha uzoq, buncha uzoq uylaringiz, buncha uzoq, buncha uzoq, buncha uzoq, buncha uzoq, buncha uzoq. Yo'llaringiz bo'lsa gapu, so'z yo'q ekan, hech qayerda sizdek go'zal yuz yo'q ekan. Sizga yaqin, kuzga yaqin, qiz yo'q ekan. Buncha uzoq uylaringiz, buncha uzoq, buncha uzoq uylaringiz, buncha uzoq, buncha uzoq, buncha uzoq, buncha uzoq, buncha uzoq. Buncha uzoq uylaringiz, buncha uzoq, buncha uzoq uylaringiz.